Allohning roziligi sifatida qabul qilishimiz kerak bo'lgan din islom ekanligini aytdi. Bunda bir qancha ma'lumotlar bor, ya'ni bir qancha tushunchalar bor. Mana shu oyat to'g'risida, ya'ni Alloh taolo dinni sizlarga rozi bo'ldim degani, tugatdim, mukammal qildim degani avvalgi dinlarga ishora bor. Avvalam islom dinining aqidasi bir xil, lekin shariatga ishora bor. Shariat komil bo'ldi. Ya'ni endi yangi shariat kelmaydi. Unga qadar inson zotining hayotida Odam alayhissalomdan to Muhammad alayhissalotu vasallamgacha bo'lgan risolat karvonida dinlarning shar'iy nuqtai nazarlarida islohotga, reformaga ehtiyoj bor edi. Ehtiyoj bizning tarafimizdan qaraganda. Alloh taolo muhtoj emas. Haq taolo bir kunda mukammal dinni nozil qilib qo'yishga haqqi bor, qodir edi, lekin Alloh taolo bizlarga tadrijni o'rgatdi. Ta'annini o'rgatdi, ya'ni shoshilmaslikni, hikmat bilan ish qilishlikni, voqealikka qarashlikni o'rgatdi. Oldingi dinlarda bo'lgan ba'zi shar'iy tushunchalar o'sha davrga, o'sha makonga, zamonga xos edi. Keyinchalik ular nima bo'ldi? Zamoniga, makoniga yaramay qoldi. Odamlar hattoki o'zgartirishni boshladi. Alloh taolo o'sha o'zgartira olmaydigan suratda islomni nozil qildi. Islom siz va biz uchun Alloh rozi bo'ladigan maslak. Axloqda, odobda, hayot tarzida, sakonatu yurishu harakat hamma narsada islom dinining ta'limotlari bizlarga yo'l yurib ko'rsatadi. Islom dinida birorta o'rinda buzg'unchilikka buyruq yo'q. Qayerda islom buzg'unchilikni ko'rsa, nima deydi? Va yanha anil fahsha'i wal munkar deydi. Fahish va munkar ishlardan islom man qiladi, qaytaradi. Alloh taolo uni nahiy qiladi. Fahish ishlar nima? Odobga zid ishlar. Fahish bu o'sha odob axloqdan tashqariga chiqilsa fahish bo'ladi. Buni ichiga zino ham kiradi, buni ichiga mas qiluvchi moddalarga mukkasdan ketish, yolg'on gapirish, haqorat, poraxo'rlik, hamma jinoyat turlari fahishga kiraveradi. Munkar ham buni yonida zikr qilinadi. Munkar o'zi insonning sof tabiati inkor qiladigan ishlarga aytiladi. Munkar o'zi inkor qilingan narsa o'zi, ismi maful. Nima munkar bo'lsa, u Alloh taolo tomonidan man qilingan. Insonning tabiati, fitrati agar unga din kelmasa ham munkar ishlarni taniydi. Islom dini bormagan, hatto Afrikaning qaysidir chekasidagi qabilalarda ham zino. Ular ham shu narsani fahsh, munkar, yomon ish deya qabul qiladi. Birovni o'ldirish, haqqini tortib olish, sen meni haqqimga tajovuz qilma, men seni haqqingga tajovuz qilmayman degan o'zaro kelishuvlar bor. Bular inson tabiatidagi sof islomga ya'ni uyg'un bo'lgan tabiat, insoniy tabiat. Biz nima uchun inson sifatida masalalarga baho beramiz? Biz o'rmon qonunidagi o'rmon hayvonlari sifatida emas, inson sifatida masalalarga baho beramiz. Chunki biz boshqa mahluqotlardan ko'ra madaniyroq shakldagi yaratilgan insonlarmiz. Boshqa hayvonlar bizdan ko'ra madaniyati yo'q. Madaniylashmaydi. Madaniylashganda rosa borsa, miniladigan otga aylanadi. Otni madaniylashgani miniladi. Minila deganda madaniy deyiladi. Lekin biz tabiatan, sof tabiat sifatida madaniy insonlarmiz. Ana shu madaniy insonning vijdonini, ya'ni sof tabiatini tarbiyalash uchun din kerak. Alloh taolo o'shani aytayaptiki, "Varodaytu lakumul islama dina." Sizlarga islom dinida yashashinglarga, islom dinini sizlarga din deb rozi bo'ldim deydi. Endi sof mohiyat bilan islomga qarasak, demak islomda buzg'unchilik yo'q. Alloh taolo va ta'awanu alal birri va taqvo va la ta'awanu alal ismi va udvan degan. O'zaro hamkorligingizlar bir yaxshilikda, taqvo yo'lida bo'lsin. Udvan adovatlashuv va boshqa jinoiy ishlarda hamkorlik qilmanglar deyapti. Demak, endi bugungi kundagi islomning asl matnlaridan foydalanib Islomda Qur'oni Karimda Alloh taolo mana bu oyatni aytgan deb
Misol uchun ba'zi oyatlar bor. Faqtulul mushrikina haythu vajadtumuhum. Tavba surasida. Mushriklarni qayerda topsanglar qatl qilinglar degan oyatni shunday olib, mana bizning shiorimiz deb qo'liga qurol olib, sizni bizlarni o'ziga ergashmagan har bir insoniyatni mushrik deb e'lon qilib, ularni o'limiga shariatdan, shar'iy matnlardan dalil ko'tarib yurgan odamlar islom ta'limotlarini noto'g'ri talqinining qurbonlari hisoblanadi. Xavfli, o'ta xavfli vaziyat yuzaga chiqib kelyapti. Masalan, deylik, boshqa soha egalarida xato talqin bo'lsa, zarar ko'lami ko'p bo'lmaydi, kattalashmaydi. Ozgina zarar bo'lishi mumkin, lekin u ham zarar. Masalan, tibbiyotda kimdir xato qilsa, bir kishini ko'zini amaliyot qilayotganda xato qilsa, uni ko'ziga zarar yetkazishi mumkin. Bir odamni ko'ziga zarar yetkazishi mumkin. Muhandislikda binoga zarar yetkazishi mumkin. Ziroatda yerga, dehqonchilikka zarar yetkazishi mumkin. Asl ko'rsatmani noto'g'ri talqinining oqibatida. Lekin islomdachi? Islomda noto'g'ri talqin bo'lsa, dunyoni rasvo qilishdan tashqari oxiratda ham qo'ldan boy berib qo'yiladi. Buni natijasini ko'ryapmiz. Islomning noto'g'ri talqiniga ilk islom nomidan qo'yilgan qadam xavorijlar tomonidan qo'yilgan. Buni bilamiz-a? Xavorij toifalari Hazrat Ali karramallohu vajhahu bilan birga edi dastlab. Muaviya radhiyallohu anhu bilan bular o'rtalaridagi siyosiy ixtilofda xavorijlar Hazrat Ali tarafida edilar. Ular xavorijlar to'g'risida mana Ibn Kasirni, Imom Zahabiyni Tarixul Islom degan asarlari bor, Al-Bidoya va Nihoya Ibn Kasirni asarlari bor. Boshqa asarlarni ko'rsangiz, ular juda ko'rinishidan ibodati juda baland odamlar bo'lgan. Ularning ibodatini ko'rgan odamlar lol hayron qolgan. Ularga qarshi gapirishga gap topa olmay qolishgan. Ibodat ma'nosida, taqvo ko'rinishidan xudo joylik ma'nosida odamlarni lol qiladigan darajada bo'lgan ular. Lekin ilmlari bo'lmagan. Ilm bo'lmaganligi uchun islom ta'limotlaridagi matnlarni noto'g'ri talqinining qurboni bo'lishgan. Ular Qur'oni Karimning oyatlariga amal qilyapmiz degan da'voni qilishgan, o'zlarining amallaridagi g'ururga aldanishgan. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat bor. O'sha 6000 ga yaqin xavorijiylar Haruriyada yig'ilib, Qur'onni ko'tarib olib, bir-birlarini gijgijlab turganlarida Ibn Abbos radhiyallohu anhu kelib gaplashganlar xavorijlar bilan. Ularga o'zlarini ilmiy bahslarini o'rtaga qo'yganlar. Ibn Abbos ummatning eng xibirlaridan, donolaridan hisoblanadilar. Mufassirlarni ustozi, shayxi hisoblanadilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning duolariga mazhar bo'lgan zot. Allimhu ta'vil deganlar. Faqqihhu fid-din va allimhu at-ta'vil deganlar. Ta'vilda olim qilgin, dinda faqih qilgin deb duo qilganlar. Bu kishi xavorijilarni ro'barosiga kelib 5-6000 ga yaqin odamga nima muammo, Hazrat Ali'ni kofir deyapsizlar deb bahsga o'rtaga tashaganlar. Bahslarni 3 ta bahsi bor. Buni hozir ko'pchilik kitobdan ham ko'rib bilib o'qib qolasizlar. Bittasi shu hakam hodisasi to'g'risida. Hazrat Ali bilan Hazrat Muaviya radhiyallohu anhumolarning o'rtalaridagi siyosiy bahsni, ummatni tinchligi uchun, ummatni islohi uchun 2 ta odamni hakam qilganlarida Hazrat Ali'ning tarafdorlari yutqizib qo'yishdi. Chunki narigi tomonda kim bor edi? Amr ibn As bor edi. Amr ibn As siyosiy ma'noda daho odam. U kishi Abu Musa Ash'ariyni siyosiy ma'noda yengib qo'ydilar. Va natija nima bo'ldi? Hazrat Ali'ning tarafdorlari yutqizib qo'ydi. Bunga haligi xavorijiylar chidashmadi. Erkinliklarda ergashib, qiyinchilik paytida Hazrat Ali'ni tark qilishdi. U kishini tark qilsa ham mayli, kofirga chiqarishdi. Hukmni qaytib bizga berasan deyishdi. Bu gaplarni odamlar ichida tarqatishdi. Hazrat Ali'ni kofir deb eshigini tagida 10 ta odamni qo'yib qo'yishdi. Har kuni ertalabdan kechgacha Ali'ni ko'rsa, kofir deb chaqirardi odamlar. Ilmning past sayozligi. Aksari qori edi lekin. Qori murattab odamlar, lekin ilmiy fiqhni bilmaydi.
usulni bilmaydigan odamlar. O'sha tarixni yaxshi bilsak, bugungi kundagi islom haqida, din haqida og'zini ko'pirtirib gapirayotgan, qo'liga qurol olib urush maydonlariga odamlarni chaqirayotganlarni aynan tarixdagi namunasi xavorijiylar ekanligini guvoh bo'lasiz. Biz shu ma'noda bu ilmlarni egallashimiz kerak. Chunki ko'rinishidan osonlimiz, 30 ta 40 ta odammiz, 30 million, 40 million kelajakda 70-80 million bo'ladigan aholiga biz islomning asl mohiyatini yetkazishimiz kerak. Asl mohiyat ilm bilan bo'ladi. Tarixni to'g'ri o'rganish bilan bo'ladi. Tarix bizga oyna. Havorijiylar o'sha hakam hodisasida inil hukmu illa lillah deyishdi. La hukma illa lillah deyishdi Hazrat Aliga, Hazrat Abbosga, Ibn Abbosga. Allohning hukmidan boshqa hukm yo'q deyishdi. Bir xilmi? Hozir ham shunaqa deyshyapti-yu. Sizlar deyapti, hammanglar kofirsizlar. Nimaga? Allohning hukmidan boshqa hukm qilyapsizlar deyapti. Vaholanki o'sha Maida surasida 3-ta oyat keladi. Amal lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul zolimun fa ulaika humul fasiqun keladi. 3-ta oyat keladi. O oyatlarning tafsirini ulamolar aytgan. Kofirlar deb yahudiylarni aytishgan, zolimlar deb nasroniylarni, fosiqlar deb bizning ummatni ichidan chiqqan o'shunaqangi hodisalarda o'sha oyatning asl muddaosiga manot degan qoida bor, manotga tushadigan bo'lsa fosiq bo'ladi degan. Buni Hazrat Aliga ishlatishgan. Hazrat Aliya tirikligida jannat bashoratini olgan odam. Qori Muratda ilk musulmon bo'lgan yoshlardan. Yuzi butga tiklanmagan odam. Tug'ilganda Ka'ba qo'shga o'ralgan odam. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning kalimalarini olgan odam. Jannat bashoratini qabul qilgan odam. Shunday insonni kofir deyishdi. Nimaga? Sen deyişti Allah'ın hükmünü Abu Musa'ya tapşırıp koydun deyişti. Şimdi İbn Abbas ettiler ki Nisa suresinde ayet var. وَالْمُتَلَّقَاتُ يَتَرَبَّسْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ ثَلَاسَةَ قُرُوا. Yok. وَالْمُتَلَّقَاتُ ayet hakem torusunda. وَاِنْ خِفْتُمْ شِقَاقُ بَيْنِهِمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا اِيْ يُرِيدَ إِسْلَاحَ يُوَفِقِ اللّٰهُ بَيْنَهُمَا dedi. Demek, er hatunning o'zaro ajrashib ketishligidan xavfda bo'lsangiz, er hatun urushib qoldi. Ular o'rtasida nasihat kor qilmadi, ular o'rtasida hijronlik kor qilmadi, ularning o'rtasidagi er hatunga ta'dib odob berishi kor qilmadi. Endigi vaziyat nima? Ajrashib ketish arafasida turibdi. Alloh taolo buyuryaptiki, er tomondan bitta hakam kelsin, ayol tomondan bir hakam kelsin. Bular o'rtasini agar sof niyat bilan birlashtirsa, birlashtirib oladi Alloh taolo. Muvaffaq qiladi deyapti. Ibn Abbos aytdilar, bir oilani ajrashib ketishligida Alloh taolo ikkita hakamga rozi bo'lyaptimi? Ha, rozi bo'lyapti. Butun ummatni ajrashib ketmasligi uchun hakamga rozi bo'lish avloroq emasmi dedilar. Shunga o'xshagan 3 ta misolni keltirdilar. 3 ta misolda 2000 ta havorij tavba qilgan. 2000 tasi tavba qilgan, bo'ldi, yo'lidan qaytgan. Ilmning asl mohiyatiga yetib borganda 2000 ta juda katta narsa, 6000 ning 3 tan biri edi. Bugun ham 10 mingga borib bormaydi shu havorijilik niqobini qurboni bo'lgan, qo'liga qurol olib o'zining islomiy musulmon birodarini kofir deb o'ldirishga harakat qilayotganlar 10 mingga borib bormaydi. Biz o'shalarga asl mohiyatni, islomning aslini hech qanday siyosiy bosimlarni aralashtirmasdan, hech qanday shaxsiy manfaatlarni aralashtirmasdan islomni asl mohiyatini nima qilishimiz kerak? Tushuntirishimiz kerak. Buning uchun o'tirgan o'rnimizni haqqini berishimiz kerak. Har kungi soniya, daqiqalarimiz siz bizlar uchun tillo dan qimmat bo'lish kerak. Qaytib kelmaydi. Men ham shu dargohda o'qiganman. Shu dargohni tuprog'ini yalaganman. Lekin hozir qaytib kelib o'qiyman desam imkoniyatim yo'q. O'zim ixtiyorim bilan kelganim bilan hech kim menga bu yerda dars bermaydi. Hozir dars, sharoit, imkoniyat, domlalar, kitoblar, hamma narsa turibdimi? Hamma narsani yig'ishtirib, furuatlarni hammasini orqaga tashlab, asl
maqsadni qo'liga kiritib olish kerak. Chunki sizlarga ummat muhtoj. Sizlar kelajak hayot maydonida bu ummatning ishongan yulduzlari sizlar, buni esdan chiqarmaslik kerak. Inson o'zining kimligini bilish kerak oldin. Qanaqa joyda o'tirganingizlarni, nima vazifa bilan bu ilmni o'rganayotganingizlarimizni bilishimiz kerak. Ana o'shanda o'sha mas'uliyatga yarasha harakat qilamiz. Xo'p, jihod haqidagi mavzular ham, hijrat haqida, takfir haqida, al-valo val-baro masalalarini eng qaynoq mavzular maydon bo'sh qolganligi uchun xavorijiy toifalar u maydonni o'zlaricha to'ldirishdi. Bugungi kunda ko'pchilik yaxshi biladi, Abdulloh Zufar degan bir bola bor. Ilmiy saviyasi uni usul shariatning usullariga nisbatan mutlaq ma'lumoti yo'qligi aniq. Uni gapirayotgan gaplari, oyatning tafsiriga aytayotgan ma'nolari, o'zining shaxsiy tushunchasini quvvatlash uchun keltirayotgan hadislari buni yaqqol ko'rsatib turadi. Hazrati tarixni o'qisangiz, Ibn Abbos borib gaplashgan odamlar bilan bir xil. O'sha odamlarning bugungi kundagi namoyondasi. Gapga ustaligi, baqirib gapirganligi, har gapiga, har fikriga to'g'ri kelmasa ham oyat hadis keltiraverishligi islomning asl mohiyatini bilmagan, islom ta'limotlari to'g'risida ilk bosqichni o'tamagan odamlarni aldab qo'yibdi. O'zbekistonda yurgan, ibodat ham, namoz niyoz yo'q, ilmiy salohiyat yo'q, pul topaman deb Rossiyaga boradi. Borib qarasa, atrofda hamma namoz o'qiyapti. Bu ham ishqiboz bo'lib namoz o'qiydi. Namoz o'qigandan keyin birinchi mavzu nima? Din. Din haqida ma'lumot olish kerak. YouTube'ni yoqsa birinchi shu ro'yxatga keladi. U birinchi din ta'limoti to'g'risida xavorijiy gapini eshitibdi. Shu bilan u xavorijiylikdan ta'sirlanibdi. U pul topgani borgan o'zi, ota-onasini boqishga borgan, farzandi bola-chaqasi uchun borgan, lekin u yoqqa borib xavorijiyni qo'liga tushyapti. Nimaga? Maydon bo'sh. Maydonga o'shalar o'tirib olgan. Jihod haqida, hijrat haqida, takfir haqida, asl islomiy mavzular haqida biz maydonni to'ldirishimiz kerak. Hozirgi kunda qilayotgan harakatlarimiz shulardan iborat. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda bo'lsin, gaplashadigan o'zimizga yaqin do'st birodarlarimiz bilan bo'lsin, islomning asl mohiyatini ochib berishdan qo'rqmasligimiz kerak. Qayta aytaman, islomning asl mohiyatini ochishlik hech bitta jamiyatda buzg'unchilikni keltirib chiqarmaydi. Eng og'ir mavzularda ham islomning o'ta mo'tadil, o'ta salohiyatlik, salomat yechimlari bor. Buni ilm orqali yechishimiz kerak. Birlamchi vazifamiz ishonishimiz kerak. Iymon birinchi deymiz-ku. Hayotdagi asl maqsad iymon. Siz bahs qiladigan mavzuingizda ham bahsni yaxshi o'zlashtirgandan keyin haq ekanligingizga ishonishingiz kerak. Shaxsiy tushuncha bilan emas, butun boshli ummatning olib kelayotgan yo'li mana shu haq ekanligiga ishonishingiz kerak. Birinchi o'rinda ishonch bo'lgandan keyin botil toifalarning botilligi o'zining oyog'iga o'ralashadi. Hech bitta maydonda islom ummatining asl ulamolari yengilmagan. Islom siyosiy ma'noda, iqtisodiy ma'noda, ijtimoiy ma'noda parokanda bo'lgan. Zaif bo'lgan, kuchsizlangan, hatto ba'zilar endi yo'qolib ketarmikimiz deb qo'rqqanan. Lekin bahs maydonida ilmiy haqiqatlar, teoriya, teologiya ma'nosida islom yengilmagan. Mo'g'ullar tamomila hamma islom yurtlarini pachaq qilib, xonavayron qilib tashaganda ham islomning asl fikrlari oldida mag'lub bo'lgan. O'zi bosib olgan mamlakatning dinini o'zi qabul qilgan. Boshqa tarixda ko'rilmagan bunaqa narsa. Bosqinchilar kelib, doim o'zini dinini targ'ib qiladi. Lekin mo'g'ullar bosib olib, fikriy maydonda musulmonlarning fikrini ko'rib, dinning aslini tushunib musulmon bo'lgan. Shu mo'g'ullarning qancha-qanchalari sof sog'lom musulmonlarga aylanishgan. Umumiy xulosalar shu, sizlarni zeriktirmayin. Savollar bo'lsa, savol-javoblar ma'nosida bundan keyin davom ettirsak, o'zi qancha gaplashamiz? Qancha bo'ldi soatimiz? Yarim soat gapiribmiz. Nima savollar bor? Mavzuga aloqador. Senzura yo'q bizda. Nima bo'lsa beraverasizlar. Qani bismillah. Jihod mavzusida shu ayollar jihod qilish yo'li, bu haqida bir
Xo'p, bir ma'noda savol sababidan bir narsani aytib ketay. Odatiy holda haligi protokol degan narsa bor. Protokol deydi, nima degani u? Bizda umumiy majlisning qonun qoidalari degan. Savol berishda turib, birinchi ismi, familiyasini, qaysi kurs talabi ekanligini aytib qo'yish madaniyat hisoblanadi. Qanaqa ma'noda? Biz endi u qilmasa madaniyatsiz demaymiz. Ta'lim bilan shuni o'rganamiz. Bu hammamizga tegishli uchun aytib qo'yibman. Savolingiz chiroyli, o'rinli savol. Jihod mavzularida ayollarning qurol ko'tarishligi to'g'risida Oysha onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'raganlar. Ibn Mujada bo'lsa kerak rivoyat bor. Jihod ayollarga ham bo'ladimi? Biz ham qurol ko'tarib, ot minib chiqib urushamizmi degan ma'noda so'raganlarida payg'ambar alayhissalom "Na'am" deganda. Bor. Lekin qitolsiz deganlar. Urushsiz jihod bor. U nima deganda haj va umra deganlar. Ayollarning jihod ta'rifoti haj va umra qilishlarida o'sha ajrni olaveradi. Bu qaysi ma'noda? Jihodda ikkita turi bor. Bittasi talab jihodi bor. Talab jihodi payg'ambar alayhissalotu vassalomga dinni yetkazishlik uchun qilingan farzlardan biri. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muqovqisga, Fors amiriga, Qaysarga xatlar yozganlar. Aslim, taslam deganlar. Shu jihod maktublari shular. Islomni yetkazish uchun musulmon bo'l, salomat bo'lasan. Mulking, saltanating, hamma narsang o'zingda qoladi. Bizga saltanat kerak emas. Musulmon bo'l, salomat bo'lasan. Musulmon bo'lsa nima bo'ladi? Aholining musulmon e'tiqodida yashashligi to'sqinlik qilmaydi. Mana bu talab jihodi deyiladi. Bu jihod yillar davomida musulmon jamoasi tomonidan amalga oshirib kelingan. Mana bu jihodda ayollarga farz emas. Qachon zarurat yuzasidan, misol uchun deylik, tibbiy ma'noda zarurat bo'lib qolsa, shunga o'xshagan ma'nolarda ular ham yordamga chiqishligi ixtiyoriy bo'ladi. Masalan, er ayoli bilan chiqsa, bir joyga safarga ketsa, o'sha dinni yetkazish, da'vat yetkazish ma'nosida yordamchi bo'la oladi. Lekin farz bo'lmaydi. Bormayman desa haqqi bor. Bugunga kelib islom da'vati yetib bormagan jamiyat qolganligi yo'q. Hamma mamlakatlarga islom yetib bordi. Islomni qabul qilganlar fath bilan musulmon mamlakatlarga aylandi. Bizni yurtlar o'sha talab jihodi bilan musulmon bo'lgan. Qutaybatul muslimdan oldin ham sahobalar kelgan. Ha, Shohizinda deymiz. Kim bu kishi? Husam ibn Abbos radhiyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni amakivachchalari Abdulloh ibn Abbosni ukalari. Ukalari. Abdulloh ibn Abbos. Abbosning o'g'illari. Husam ibn Abbos. Bular sahobiy edi. Xulqda ham, xilqatda ham Rasulullohga eng yaxshi o'xshaydigan odam edi shu kishi. Bu kishi 8 tamikin nechta ham odam bilan kelganlar bu yerda. Bu yerga kelib vafot topganlar, mana shu yerga dafn qilinganlar. U endi hijratdan 50-chi yillar atrofida Qutayba 100 yil keyin kelgan. Ancha keyingi odam. U kishi sahobalar davridagi odam emas. Shular talab jihodi bilan. Bugunga kelib talab jihodini ulamolar to'xtagan deydi. Nimaga? BMT bor, Birlashgan Millatlar tashkiloti bor. Musulmon bo'lmagan mamlakatlar musulmonlar bilan nima qilgan? Shartnoma tuzgan, o'zaro ahdnomalar bor, kelishgan. Sizlar bilan o'rtamizda siyosiy, iqtisodiy chegara hududlari to'g'risida kelishuvlar bor. Ma'lum kelishuvga sizlar, bu kelishuvga biz amal qilamiz degan musulmon jamiyatlarining rahbarlari kelishuv qilgan. Rahbarlarning kelishuviga ummat amal qilish kerak. Hattoki kichkina bir odam kelishsa ham amal qilardi islom. Ha? Amal qilardi. Butun boshli islom jamiyatlari, ulamolari kelishib qilgan amaliyotga biz amal qilamiz. Demak, Yusuf Qaradoviy hafizahullohni bir ta'riflari bor. O'sha aytadilarki, ummat ikkiga bo'linadi. Yer yuzidagi hamma insoniyat payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ummati. Payg'ambar alayhissalotu vassalom butun insoniyatga payg'ambar bo'lib keldilar. Shu insonlar ichida birinchi toifasi ijobat ummati. Payg'ambar alayhissalom dinni da'vat qildilar. Ular nima qildik biz? Ijobat qildik, qabul qildik. Biz qabul qilgan ummatmiz. Nargi ummat da'vat ummati. Ular hali qabul qilgani yo'q. Endi biz hozir hamma vositalar bilan, ijtimoiy tarmoq bo'lsin, ilm bo'lsin, kitob yozish bo'lsin,
xulq bo'lsin, savdo sotiq bo'lsin, nima hodisada qo'limizdan kelgancha dinni da'vat qilishlikka imkoniyatimiz bor. Mana shu jihod hisoblanadi. Ayollarni ham bu ma'noda o'z jinslariga tegishli, o'zlariga xilqatlariga og'ir botmaydigan vaziyatdagi ishlarni qilishlarga jihod hisoblanadi. Lekin qitolsiz bo'lish kerak. Ayollar jangda odatda xalaqit beradi. Agar urush jihodiga ayollarni ham chiqarib qo'ysa, xalaqit qiladi. Ayollarniki u ot minishi, qurol otishligi xilqatiga ham o'ziga ham to'g'ri kelmaydi. Erkaklarning vazifasi bo'lgan. Endi jihodning ikkinchi turi bor. Uni nima deydi? Mudofaa jihodi deydi. Aslan yuqoridagi jihodni farzi kifoya deyishgan. To'g'rimi? Jihad farzi kifoya deyishgan. Bir jamoat da'vat qilsa, qolganlardan soqit bo'ladi. Shu jamoatning ichida bir jamoa Qur'oni Karimni mutlaq yodlasa, qolganlardan soqit bo'ladi. Fiqhni bir jamoa o'rganib, xalqqa o'rgatsa, qolganlardan soqit bo'ladi. Bunga o'xshagan narsa. Lekin mudofaa jihodi farzi ayin deyishgan, mudofani ya'ni qila oladigan quvvatga ega bo'lsa. U quvvat askariy quvvat, chegara qo'shinlari har bir mamlakatning o'zida rabot bor, ya'ni bu xalqni, dinni, millatni himoya qilish uchun turgan askariy quvvat bor. Ular tayyorgarlik qiladi, doim buni ustida ishlaydi. Ularning zimmasida farz bor. Javobgar. Bular ichida ayollarga ehtiyoj tug'ilsa, o'shanga iqtidori bor ayollargagina tibbiy ma'noda bo'lsin, boshqa mavzularda bo'lsin, ehtiyoj tug'ilsagina ular ko'ngilli ravishda olinadi. Bo'lmasa ularga farz hisoblanmaydi. Yuqoridagi hadis sharifda aytilganidek, ayolning eng katta vazifasi islom ummatiga kadr yetishtirib berish, tarbiya mavzusida, o'z farzand tarbiya qilish ma'nosida jamiyatga katta bir resurs yetishtirib berish bilan shug'ullangani afzal. Xo'p, yana nima savol? Bizde biz hemeniz bir tamamda fikirlerimiz peki bazı biz dinleyicilerimiz Sağlı Sanar'dan dediğin şahsın hem şu Erdoğan'ın herhalde Kodan da sonra İhtiyacımız doğru yerde ihtiyacı Damlar Erdoğan'ın ama başka tanrılarda alıp gelmesin ihtiyacımız yok. Biz bu dergiye edeyim geldiğimizden, verdiğimizden yok. Bunlarda kulak maddeyi yok dediğimizden yok. Xo'p, shu har xil ijtimoiy tarmoqlarda chet joylarda o'rnashib o'tirib, ba'zilari madaniy suratda, ba'zilari madaniyatdan uzoqroq, ba'zilari o'ta moliyaviy quvvat bilan, ba'zilari o'zlarining fikriy doiralarini tarqatishlikda professional yondashib harakat qilayotganlar bor. Shulardan bittasi siz aytayotgan odam. U kishining fikriy tushunchalari ahli sunna val jamoa ittifoq qilgan tushunchalar emas. Ilm o'qib o'rganib boraversangiz bilasiz. Islomning dastlabki ta'limotlaridan bexabar odamlar oyat hadislarni keltirishi, salaf ummatdan deb misol keltirishliklariga mahliyo bo'laveradi. Lekin usul qoidalar bor. Ba'zi misollarni keltiraman. Mazhab to'g'risida bir kishi savol berdi u kishiga. Savol bersa aytayaptiki, sizlar to'rtta mazhabni bilasizlar xolos, o'zim 300 dan oshiq mazhab bor edi, deyapti. Bu gap ma'no jihatdan to'g'ri, lekin savol berilgan odamga mazhablarni obro'sizlantirish uchun qo'yilgan qadam. To'g'ri, 300 dan oshiq mazhab bor edi. Mazhab haqida gapirsangiz, shu javobni beryapti johillar. Mazhab mazhab deysiz, 300 dan oshiq ekanga mazhab deyapti. O'zicha javob berganga o'xshayapti. Javob emas bu. Qani o'sha 300 ta mazhab? Mutlaq islomning ta'limotlarini bizga yetkazib beradigan mazhab qani? To'rtta mazhabdan boshqa nima bor? Hamma hadislarni olib kelib, o'rtaga qo'yib qo'yib, o'sha yerdan bitta mazhab chiqaraman deb, hozir kim qila oladi shuni? Butun dunyo ulamolari yig'lab ham qila olayotgani yo'q, qila olmaydi. Chunki usullar u Abu Hanifaga o'xshagan, Imom Shofiyiy, Imom Malik, Imom Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhumlarga o'xshagan zotlarga Alloh taolo bundan nasib qildi. Faqihlar ko'p edi. 300 ga yaqin mazhab bor edi, lekin bularga Alloh taolo barakot berdi.
Bularını şagirdlerge himmet verdi. Ularının usul kaidelerini şagirdler rivojlantirdi. Ve bugünge kadar ularının işleri muvaffakiyet bilen yetip kelyapti. Hemen meselege şu usulden cevap topyapmiz. Birinci cevap noto'g'ri. Qolgan mazhablar yo'q yani. İkincisi aytdiki, men bitta mazhabsizlik haqida savol bergan odam. Aytdiki, mazhabsizlik degani umuman to'rttala mazhab gapirmagan gapni gapirsam mazhabsiz bo'laman. Lekin bir gapni gapirsam, yo Shofiyidan chiqsa, yo Malikiydan chiqsa, yoki Imom Ahmaddan yoki Imom Shofiyidan chiqsa, men mazhabdan gapiryapman ki deyapti. Bu ikkinchi makr. Buni shariatda alohida bobi bor. Nima deydi otini? Talfiq deydi. Talfiq juda xatarli narsa. Agar bu usul bilan amal qilaman desa, odamlar zinoga ham mazhabdan fatvo topadi. Ulamolar bil ittifoq aytishgan, joiz, joiz, joizlarni yig'ishtirib kelib amal qilgan odam g'irt fosiq bo'ladi. Chunki joiz, joiz, joizlarni aksariyati eng oxirgi narsaga joiz degan yoki shoz fikrlarni aytishgan. Bu ikkinchi makr. Mazhabga ergashish vojib degan gapni qattan olasiz desa, aslan to'g'ri. Payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlarida bu mazhablar bo'lmagani uchun dalilni u tomondan keyingi dalil qila olmaymiz. Ya'ni keyin paydo bo'lgan narsani oldingi narsaga dalil qila olmaymiz. Oldingi narsa keyingiga dalil bo'ladi. To'g'ri, bu ma'noda shunaqa aldashyapti. Lekin biz har bitta odamga, masalan, menga bir kishi so'rasa, siz islomning hamma hukmlarini qamrab oladigan darajada ilmga egamisiz desa, yo'q deyman. Dunyoda bormi shunaqa odam hozir desa, dunyoda yo'q deydi ulamolar. Yo'q unaqa odam. Hamma hadislarni mutlaq yod olib, undan tashqari o'zidan oldingi hamma mujtahidlarning ixtiloflarigacha yod bilish kerak. Bu fiqhdagi qo'yilgan usullardan bir qancha usullar bor. Xo'p, shunaqa bo'lgandan keyin Imom Abu Hanifani o'sha ilmiy ma'noda mazhab boshi sifatida, mujtahid sifatida tan olasanmi desa, islom ummatining ichida yo'q degan odam yo'q. To'g'rimi? Xo'p, endi oyat bor. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun deyapti Alloh taolo. Ha? Bilmasanglar zikr ahlidan so'ranglar. Al amru tufidul wujub. Buyruq vojibga dalolat qiladi. Biz bilmaymiz deb tan oldikmi? Ularni biladigan deb tan olyapmizmi? Ularning mazhablarga ergashish nima bo'lar ekan? Vojib bo'ladi. Dalil oyat turibdi. Bu dalillarning asl muddaosini yo'qqa chiqarish uchun bular nimaga mazhab to'rtta mazhab ham mazhabda undan ham bundan chiqaveraman degani aslida ularni o'rniga menga ergash degani. Gapning tagida gap bor. Mazhablarni inkor qilayotganlar o'sha mazhablarni o'rniga meni fiqhimga ergash demoqchi. Da'voda nima deyapti? Oyatdan, hadisdan gapiryapman deyapti. Ha, ular ham oyat, hadis gapirgan. Ularni fiqhi bularni fiqhidan chandon ustun turadi. Kitoblarda ham ataylab shunaqa yozishadi. Abu Hanifaning fiqhi, Imom Malikning fiqhi, islom fiqhi, sunnat fiqhi, Qur'on fiqhi deb yozishadi. Ani sunnat fiqhi, Qur'on fiqhi deganda o'zlarining fikrini aytishi. Abu Hanifaning fiqhi deganda haligi gapning tagida gap bor. Ularni obro'sizlantirish yotadi. Abu Hanifaning o'zining tushunchasi deyishadi. Voy inson, Abu Hanifa hadis bo'lmasa meni gapimni olmanglar degan odam, birinchi odam bu odam. Bu gap orasida gap. Buni psixologiyada alohida ta'rifi bor. Subliminatsiya deydi. Odamlarga to'g'ri gapga o'xshab gapiradi, lekin u odam gapirib bo'lgandan keyin eshitgan odamning fikrida noto'g'ri narsa shakllanib bo'lgan. O'shanga ko'ra qaror qilishni boshlaydi. Ertaga bunaqa mavzu chiqsa, kim bo'pti Abu Hanifa deydi. Shunaqaga borishgan arab mamlakatlarining ichida Abu Hanifani Abu Jifa deyishgan. O'limtigining otasi degan darajada masxara qilishgan. Imom Malikni Imom Halik deyishgan. Xaloq qiluvchini imomi deb. Bu darajada g'uluvga ketishgan. O'sha g'uluvni oldini olish kerak. Sizlar o'tirgan dargohdagi ahli ilm ustozlarining saviyasi yaxshi anglamagan odamlarga yetkazib qo'yish kerak. Boshqacha topilmaydi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va atrof Turkmaniston
Rossiya mamlakatlaridagi bu postsovet mamlakatlarini hammasiga boring. Islom ma'hadini, O'zbekiston ulamolarini saviyasini havas qilishadi. Qanaqa qilib kelib shu yerda o'qisak bo'larkin deydi. Qanaqa qilib bu yerdagi ulamolarni olib borib biz o'zimizda shuni shakllantirsak ekin deydi. Bunda albatta ustozlarning xizmatlari katta. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning xizmatlari, u kishining atrofidagi u kishining zaminlarining xizmatlari juda katta, lekin o'sha xizmatning davomchilari sifatida sizni biz harakat qilishimiz kerak. Ularni qaysi siyosatni yoqlayotganligini ko'pchilik yaxshi biladi. Ularga pul to'layotgan, ularni o'sha moliyaviy suratda shakllantirib, o'sha holatda targ'ib qilayotganlar o'zlarining maqsadlarini amalga oshirish uchun harakat qilayotgan odamlar. To'g'ri, mutlaq 100% xato ular deyolmaymiz, chunki biz o'zimiz ham xatodan xoli emasmiz. Ularning shu xavfli mavzulardan biri o'zimiz o'tirgan shohni kesishga harakat qilishayotgan odamlar. Mazhab undoq, 300 ta mazhab bo'lgan Abu Hanifaning fiqhi deb o'zini fikrini o'rtaga tashlayotganlar. Bu usul xatarli usul. Biz mazhabda talfiqdan saqlanishimiz kerak. Eshitadigan bo'lsak, o'zimizning ulamolarimizni eshitishimiz kerak. O'zi eshitish odatda boshlang'ichlarga. Sizni biz eshittirishimiz kerak aslida. Biz asl manbani ustida turibmiz. Kitoblarni o'qishimiz kerak, o'rganishimiz kerak, jiddiy sohaga yo'nalishimiz kerak. Fiqhmi, fiqhga yo'nalish kerak, aqidami, aqidaga yo'nalish kerak. Iqtidori bor odam hammasini jamlash kerak. Kimni eshitsam bo'lar, kimmas? Kim meni eshitarkin deyish kerak. Bu shunaqa odamlarmiz. Biz kimnidir eshitib, uni ergashadigan oddiy ko'chada ishi boshqa-yu, din faqat ma'lum bir vaqtga shug'ullanadigan ishimiz emas biz axir. Dinning farzi kifoyasini zimmasiga olgan odamlarmiz biz. Butun ummatning ichidan ajralib chiqqan, tanlab olingan odamlarmiz. Uni haqqini berishimiz kerak. Agar shu majlisda o'sha falonchining gapini eshitib ta'sirlanib yurganlar bo'lsa, afsus qilish kerak ular. Nahotki deyish kerak. Nahotki biz ularga muhtoj emasmiz axir. Din sohasida tafsir kerakmi? O'zingiz o'qiy oladigan darajasi oching, Tabariyni oching, Qurtubiyni oching. Ko'ring, hammasini ko'rib turib tafsir xilolarga solishtiring. Qanaqa tafsirlardan, qanaqa qilib eng mag'zini olish kerakligini o'rganing. Shu narsaga e'tibor berish kerak. Undan tashqari, faqat o'sha shaxslar nomlaridan tashqari biz maslak haqida gaplashishimiz kerak. Boshqa joylardagi rasman, ya'ni norasmiy bizda-yu, lekin tashqarilarda rasman jamoa bo'layotganlarni aksar katta-katta ulamolar shubhali deyishadi. Shubhasi bor. Ularni ma'lum bir yo'nalishga, ma'lum bir maqsadga shakllantirishadi. Abdulloh Buxoriy degani bor edi. O'sha paytlarda aytgan edik biz. Oy, noto'g'ri. Uni vazifasi hijrat vojib O'zbekistondan derdi. Hijratni ta'rifida mutlaq bunaqa gap yo'q. Hijratning ta'rifi bor. Islom payg'ambar alayhi salatu vasallamning Makkadan Madinaga qilgan hijratlarining ta'rifi bor. U ta'rif nima? Al-khuruju min daril kufri ila daril islam. Kufr mamlakatidan islom mamlakatiga hijrat qilish kerak. To'g'rimi? O'zbekiston kufr mamlakati emas-ki. Kimda kim O'zbekistonni kufr mamlakati deyotgan bo'lsa, kofirlarga sotqinlik qilyapti, xoinlik qilyapti, yerni sotib olyapti ularga. Qanaqasiga musulmonlar fath qilgan yerni o'zi shaxsan shaxsiy tushunchasi bilan kofirlar deyishga haqqi bor qanaqasiga? Umumiy qoida bor. Islom fotihlari fath qilgan yerlar keyin kofir mamlakatga aylanmaydi. Bo'ldi, musulmon mamlakat bo'ladi bu yer. Aholisining aksari musulmon mamlakat. Azonlar chaqirilayotgan, 5 ta rukun amalga oshayotgan mamlakatlar musulmon mamlakat deyiladi. Ya'ni Doril Islomdan murod Doril Silimam deyishadi. Tinchlik yeri. Ibodatingizni xotirjam qilyapsizmi? Tinchlik mamlakati. O'tdan chiqib ketishlik to'g'ri emas. Yana qiziqligi O'zbekistondan hijrat qilish kerak. Qayoqqasi? Shvetsiyaga deydi. Shvetsiya musulmon mamlakat emas-ki. Usulni yo'qligi va shaxsiy manfaati uchun islomning matnidan foydalanishni misoli bu. Din furushlik asli shu.
Sizi bizlerle din furuşlu yaptı ya bunlar. Aslı din furuşlar bunlar. Çakırardı Türkiye'ye. Türkiye'ye çakırken denkiyin. Ötte indi Suriye'deki Asad zalim rejimge karşı uğruşuşumuz gereydi. Çekirada'dan otkuzu var artık adamlarına. Kurban kılıçtı kança adamlarına. Bütün ammavi ahbarat vasiteleri Türkiye hükümetine ayıpladı. Çekirada'larını açıp koygen sen terörçüler kırıp uğruşkulu yaptı. Degen denkiyin onu uzunu yok kuvar işte. Beni siyasi tahlillerim Türkiye'nin MİT teşkilatı var. Milli İstihbarat Teşkilatı deydi. Cüde küçülü teşkilat. Bilgen Abdullah Buhari'yi suikast için kegen adamlarını. Tek geni yok. Özleri yok kuvardı. Şahsi menfaatler tüge geldi. Şimdi Türkiye özü asker. Rasmen Suriye'ye asker kırgızdı. Kırgızdı. Halep'e kırgızdı. Mumbiç'e kırgızdı. Doğru mu? Uşa Uşa Arapada bunu yok kuvarıştı. Demek ki kereymez narasmiler indi. Oyun mu? Oyun. Kurballik mi? Kurballik. Onun asası vazifesi Yusuf Karzavi kafir, Ramazan Bhuti kafir, Deccal, Şeyh Muhammed Sadık, Yolgançı Kezzab kafir deyip marıza kılardı. Lakin sarftan, nahvudan ders verirdi. Akideden ders verse, tecvitten cevap verirdi. Meşneka seviyedeki adamlar idi. Onun etrafında oturgeliler, onunla mahliya bulup, bu hakiki mücahid bu da oturuşardı. O halen ki seviye uşa derecede. Maksatlı adamlar. Yani buna kanki organizasyalaşış, yani cemaalaşış İslam'ın talimatı da yok. İslam mutlak bir ceset. Özbekistan'daki Müslüman'a Müslüman, Afrika'daki Müslüman'a Müslüman. Afrika'da bitti cemaat bizge karşı, bizdeki bitti cemaat oraya karşı yapırış doğru mes. Şahs sıfatıdır. Lekin meslek Allah'ı da bolu alıp kalgallarını hem mesela kafir, murtad, dip Müslümanlarının kanını, malını, canını halal sanatçılığı. Doğrumez, şu mana kegeldiği için eti yapmam. Kereymez, biz de resmen, dini komitenin resmen ekspert grupları, o şahsı da eti yetken adam, yine 5'te 6'te şuna kadar adamlar var. Onların audio zapslarını cinayi melek edeceğim. Bu Özbekistan kanununa tegishli. Biz voqealikka qarashimiz kerak. O'sha bilan chiqqan odamga ekspertiza shunaqa xulosa beradi. Ertaga uning hayotiga ham ko'p narsasiga to'siq bo'ladi. Dinimizni o'rganishlikda boshqa manba qolmagandaydi, aytishimiz mumkin, zarurat yuzasidanmaydi desak bo'lardi. Yotibdi shuning uchun ma'lumotlarimiz, ulamolarimiz tushunmagan narsamizni, demak, shulardan so'raymiz. Tushundingizmi? Qani bismillah. Rahmat. Birinci savoliyiz musiqa haqida. Musiqa to'g'risida İslam ummatini ihtiyoji uni eshitmaslikka muhtojroq aslida. Mutlaq jamiyatga qarasangiz, musiqa, o'yin, kulgi bular jamiyatning asl strukturasini rivojlantirmaydi. Balki odamlarning zihniyatini bo'shashtiradi, odamlarni o'yin kulgiga moyil qiladi. Ciddi işlerden çalgıtadı, aslıdır. Adamlar düşünürken ciddiyetten çalgıtış için bazen bunlara imkan verildi. Hayattaki ciddi muammalardan çalgıtış için az yine hemen cemiyetlerde bunlara yol verildi. Lekin bu şer'i matillerden köz yumuşlukke sebep olmaydı.
Şer'i matnlarda joiz musiqa to'g'risida alohida matnlar bor. Keyin shu joyda bir narsani bir savolga nisbatan javobni bilishdan oldin savolning asl usullariga qarashimiz kerak. Musiqa haqidagi gaplar fatvolar hisoblanadi. Xuddi bu bayramlar haqidagi fatvolarga o'xshagan. Fatvolar to'g'risida usul qoida bor. Qanaqa qoida edi? Fatvolar zamonlar o'zgarishi bilan o'zgaradi. Ha? Tatagayyarul ahkam bitagayyuril azmina yoki amkina. Ahkomdan murod aslida futiyo asli. O'sha usul qoidani ko'rsangiz, bu yerda ahkomdan murod hukmlar, hukm o'zgarmaydi. Hukmlar o'zgarmaydi, lekin fatvolar o'zgaradi degan qoida bor. Fatvolar ijtihodiy ijtihoddan tug'iladigan narsa fatvo deyiladi. Hukmlarga ijtihod kerak emas. Masalan, la ilaha illalloh bunga ijtihod kerak emas. Mas qiluvchi moddalarning haromligiga ijtihod kerak emas. Riboning haromligiga ijtihod kerak emas, to'g'rimi? Bular hukmlar. Lekin ijtihoddan tug'iladigan narsalarga fatvo deyiladi. Ijtihoddan tug'iladigan narsa nasha. Nashaning harom ekanligiga ijtihod kerak. Ijtihodda qiyosning usuli bor-a, mas qiluvchiligi harom daliliga sobit tushaveradi deydi. Mazhablar ham shundan shakllangan. Ijtihodga ehtiyoj tug'ilganligi uchun mazhablar chiqqan. Hanafiy mazhabi, Malikiy mazhabi, Shofiiy mazhablari usulda farq qilishadi. Lekin mazhabning ichidagi shogirdlarning ixtilofi ustozlariga usulda emas. Furuda. Furuda ixtilof qilganligi uchun mazhab ichida qolishgan. Alohida mazhab bo'lmagan. Imom Shofiiy o'zi Abu Hanifaning shogirdlariga shogird bo'ladi. Imom Muhammadda o'qigan. Lekin usulda ustozlarga xilof qilganlari uchun alohida mazhab bo'lgan, shakllangan. Endi matnlarda musiqaning harom ekanligi to'g'risida Luqmon surasining 6-oyatida ya'ni lahval hadis haqida keladi. Lahval hadisni odamlarni adashtirish uchun sotib oladiganlarni Alloh taolo malomat qilgan. Mana shu haqida Abdulloh ibn Mas'uddan bo'lsa kerak rivoyat bor. Allohga qasamki, nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, bu g'ina deganlar. Lahval hadisdan murod g'ino deganlar. Mana shuni dalil qilishadi. Mutlaq shu holatda gapirishadi. Endi hayit kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Davudda rivoyat bor. Uylariga kirgan paytlarida ikkita joriyani Oysha onamizning oldida duf bilan ashula aytayotganini ko'rdilar. Orqalarini o'g'irib yotib oldilar. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirib keldilar. Haligilarni mazomiri shayton qilasanlar bu yerda deb haydadilar. Shuni payg'ambar alayhi salatu vasallam tek qo'ydilar. Har bir ummatning bayrami bor. Bugun bizni bayram dedilar. Ular Bo'az qo'shig'ini aytayotgan edi. O'zining qabilasida, o'zining millatidagi qahramonlarni maqtamashib aytayotgan edi. Rasululloh bugun bizni bayram dedilar. Qo'yaver, bayramini qilaversin dedilar. Bu matn bilan yuqoridagi oyat nima bo'ldi? Zid kelyapti. Ya'ni oyat ma'ruz kelmayapti. Hazrati Abdulloh ibn Mas'udning gaplari bilan hadisdagi Rasulullohning gaplari ma'ruz kelib qolyapti. Endi matnlar ma'ruz kelsa buni qanday qilib yechimi bor desa, chuqur yo'lni aytgan ulamolar. Birinchisi, nasx mansuxni da'vo qilishimiz kerak. Da'vo qilibgina qolmasdan isbotlashimiz kerak. Nasx mansux masalasi juda og'ir masala, bilasizlar-a? Ba'zi ulamolar mutlaq Qur'onda nasx oyat yo'q ham deb yuborishgan. Chunki qiyin narsa-da, bir odam nasx desa, ikkinchisi nasx emas deb turib oladi. Ha? U nasx emas deydi. Masalan, وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى نسخ مست بو بر آدم تصادفاً مست بو قالش ممکنه دوره مو بر پیاره سود بو اولا بیچی وارده عراقه کن مثال چون کهی بو قالش ممکن مو؟ ممکن اتایلب قصدن تگنه یو آیت اشلیده مو؟ اشلیده مست حالتا نماز که یکلش مستن نسخ مست بو دیده بازلا نسخ دیده شون گوخشگن حدیثلرنه ایچی دیم نسخنین دعواسو اوچون جده کتا ایلم کره İkincisi nima? Tarjih.
Tercih. Bundan göre bu üstün değişimiz gerek. Tercihinin 120'ye yakın usulü var. 97 mi ki 98. usulde aitken ki Buhari ve Müslim'de kılıngan rivayet başka sahihlerde kılıngan rivayetten göre tercih kılınadı dedi. Bu o niçinçi usulde bu. Bazılar şunu işte bakan halal. Sahih Buhari'de iken bu buldu. Fakat inkar kılışlar. Notoru ne kalmaz. O niçte 120'den bittesi o. Uniyam usulleri doğru kese. Hop. Nasıl öttü, tercih öttü. Üçüncüsü, muvafıklaştırış gerek. Bu gepem doğru, bu gepem doğru. Bunun manası bu, bunun manası bu deyiş gerek. İkkala rivayetem sahih mi? Sahih. İkkala rivayet birbirine gözümüzde muarız korunu yaptı mı? Muarız korunu yaptı. Birleştiremiz mi? Birleştiremiz. Kalakakı birleştiremiz dese. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'nun gepleri, lahval hadisinin bir kança turları var. Vallahi Allah'a kasam ki gına şunun içinden degen mana kim çıkışı mümkün. Gınayam şunun içinden. Bir kança lahval hadisi var. Fakat gınamaz o. Safsata satıp oturuşam gına. Adamlarını aldap notoru geplerini yaparıp gıybet kılıç, boktan kılıç büyüyem lahval hadis. Doğru mu? Uşan o bravo okşagen ben o fahşlarını, adamlarını aldığı gibi çıkıp alıp durup insan Özbek mentalitetini bulgaya etkileyen lahval hadiske kiradı mı? Kiradı. Mutlak haram işler şular. Eğer musikanı uzige çekerler koysak, kagen lahval hadisler ne mi buladı? Doğru mu? Bunca kuvvetle edilen gapımız ne mi? Yukarıdaki hadis. Peygamber aleyhisselatü vesselam. Ayşe anamızı etken başka gapları var. Medine'den bir cahaya kendi abit etken de koşukça avaliyle de geldi. Demek umumi hulasa şu, İmam Şaravi'nin alakada kitapları var bu doğrusu. Şaravi hakkında özü az yine ihtilaf var. Selefilerin asası imamlardan hesaplandı o kişi. Lekin o kişi etken ki, Sima'nın mutlak haramligideki dava batıl deyip kitap yazıyor. Sima, musikanın mutlak haram digerlerge, yani digerlergemez. Musiqanın mutlak haramligiga icma bor. Deganlarning da'vosi botil degan kitoblari bor. O'shanda keltirganlar. Shayx Mutawalli Sharofi. Yo, Shinqiti. Sharofi dedim hozir. Imom Shinqitini. U kishi 200 yil oldin o'tgan odamlardan. O'sha kishini shunaqa kitoblari bor. U Naylil Avtor degan kitoblari bor. I bunga alohida bob ajratganlar. Mana shu bob simoq to'g'risida gapirganlar. Bir narsani icma deyishdan ehtiyot bo'lish kerak. İcma boshqa narsa, jumhur boshqa narsa. İcma deganda hech kim ixtilof qilmaslik kerak. İcmoga hech kim ixtilof qilmaslik kerak. Lekin jumhurda ixtilof bo'ladi. Kimdir unga ixtilof qilgan bo'lsa, jumhurning fikri bu, lekin falonchilar bu gapni gapirgan deyiladi. Unda ham tarjih masalalari alohida mavzu. Umumiy xulosa shu, bizning ulamolarimiz, xosatan hazrat ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohga o'sha davrlarida madhali tushunchadagi Saudiyadan ajrab chiqqan tushunchadagi ba'zi bolalar savol bergan shu haqida hazratga mot qilamiz deb. Hazrat shu ma'noda maqola yozganlar va xulosasida aytganlar. Umumiy matnlarning xulosasi shu. Vatanparvarlikka İmonning targ'ibiga, salovatlarga tegishli, insonni shijoatga shijoatlantiradigan musiqaga joiz deb qaraladi. Bunga alohida imkon beriladi. To'ylarda bor, bayramlarda qilinadigan, hatto urushlarda ham musiqaga ehtiyoj bor. Odamni shijoatlantiradigan musiqaga ehtiyoj bor. Uni qilishadi. Bunga ijozat bor. Lekin o'sha fahshga buyuradigan harom harishni targ'ib qiladigan, o'sha beldan pastga bo'ladigan har turli fahsh, munkar narsalarni targ'iboti bu nafaqat musiqada, boshqa hamma narsada harom deb hisoblanadi. Umumiy xulosa shu. To'g'ri, bosim katta, juda katta jamoat buni ichida yuribdi hozir, lekin biz ilmiy haqiqatini bilib qo'yishimiz kerak. Asl mohiyatini bilib qo'yishimiz kerak. Buni ustidan hozir o'zi imomlarimizga, xosatan bizni O'zbekistondagi ahli ilmlariga, talabalarga tosh otadiganlarni usulsizlik usuli bor. Usulsizlik usuli. Ko'chaga chiqadida har qanday bitta munkar ishni selfie qilib olib, qani imomlar deyiladi.
imomlarda ayb yo'qki, butun jamiyatda yashayapmizki, sen bilan men bilan bir xil. Misol uchun-da, ularning vazifasi, maqsadi shu. Ular imomlarni obro'sizlantirish oqibatidan siyosiy parokandalik, millatni tashqariga sotish bilan shug'ullanadigan odamlar. Muammolarning ichida yashayapmiz, shularni inshaalloh o'rnini to'ldiradigan ishlarni qilishimiz kerak bo'ladi. Umumiy ma'nodagi xulosa shu. To'g'ri, hanafiylarda o'sha fatvo deganimni eslatib ketay. Shunaqa davrlar, shunaqa jamiyatlar bo'lganki, o'sha paytlarda aytilgan fatvolar juda og'ir fatvolar bo'lgan. O'sha fatvolarni yig'ishtirib kelsangiz, juda ko'p narsalarni oyog'ini osmondan qovurish kerak bo'ladi. Bayram masalalarida, misol uchun, Navro'z diniy bayram edi. Din uchun qilinardi. Majusiylar to'planib, qilishib, bu tuxumlarni bo'yab, har ishlarni qilardi. Ali al-Qori nima deganlar? Boshqa kunda oddiy ovqat pishirib, Navro'z kunda tuxumni bo'yasa kofir bo'ladi deganlar. Ijtimoiy vaziyat shunaqa edi. Hozir Navro'zni diniy bayram deymizmi biz? Din emas-ku bayram, millatni qanaqadir bahor kirishman qiladigan bayrami. E'tiqodimizga zarar bermaydigan bayramlarga shariat harom demaydi. Mustaqillik bayrami e'tiqodga zarari yo'qmi? Zarari yo'q. Onalar kuni deb e'lon qilyapti. Zarari yo'qmi? Zarari yo'q. Ustozlar bayrami millat qilyaptimi? Qilyapti. Zarari yo'q. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga Abu Hanifaning dadalari Kufada halisa degan ovqat olib kelgan. Halisamadi nima edi xullas? Holva bizni bugungi kuni xol. Bu nima deganlarida? Bu Navro'zni taomi degan. Shunda u kishi aytganlar, tarix Bag'dodda turibdi, tarixul kabirda turibdi, Imom Buxoriyni tarixul kabir asarida. Hazrati Ali har kun Navro'z bo'lsin deganlar. Ovqatni ko'rib bir hazil qilgan bo'lsa kerak-da. Ya'ni o'sha jamiyatda, Kufadagi o'sha holatlarga keskin qaror bermaganlar. Jamiyat, millat sekin astalik bilan dinni o'rganyapti, dinni o'rgatishyaptimi? Buning harom, uning harom qutashashlik zarurlarini qilishgan, lekin ba'zi narsalarni o'rnida sekin-sekin muolaja qilingan. O'sha narsalarga biz hikmat bilan voqealikka qarab munosabat berishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi savolingiz Fozil Qoraka to'g'risida. Alloh taolo u kishini rahmat qilsin. Eng og'ir vaziyatda islom ma'lumotlariga, islom ta'limotlariga muhtoj bo'lib turgan millatga juda katta xizmat qilgan zot. To'g'risini aytsa, boshini kundaga qo'yib xizmat qilgan insonlardan. Ularning haqlarida doim duoda bo'lishimiz kerak. Shu bilan birga ular ma'sum odamlar emas. Mutlaq ularning gapi haq deyilmaydi. Har qanday ustoz boshimiz ustiga, lekin islom ustozlarimizdan ham ustunda turadi. Chunki ustozlar shunaqa o'rgatishgan. Ustozlarning vazifalari dinni o'rgatish bo'lgan. O'zlari ham shunaqa degan. Menga ergash demagan ular. Dinga ergash deyishgan. Ularning fikrlarida ba'zan xato kelib qolgan bo'lsa, harakat qilib xatoni bekitishimiz kerak. O'shandan odamlar ta'sirlanayotgan bo'lsa, mavzu hadislarni tarqatishlik harom ekanligida ummat ijmo qilgan. Qachon uni aytish joiz bo'ladi? Mavzu ekanligini ta'kidlab aytish joiz bo'ladi. Bu mavzu hadis, to'qilgan hadis deb aytish joiz bo'ladi. Chunki islom to'qilgan ma'lumotlar bilan tarqatiladigan din emas. Asl manbalari bor. Misol uchun deylik, qabr azobi haqidagi to'qilgan hadislarga ehtiyoj yo'q. Riboni haromligiga to'qilgan voqealarga aytishga ehtiyoj yo'q. Allohga qarshi urush qilayotgan to'g'risida oyat turibdi. Oyatning o'zini aytsangiz, juda katta ma'no turibdi o'zi asl ma'no. O'shalarni qilish kerak. Tarqatayotgan kanallarda ham ilmingiz bor, kitob qaraysiz. O'shunaqa mavzularni iloji boricha ogohlantirib qo'yish kerak yoki mavzulari bo'lsa tarqatmaslik kerak. Zaiflar to'g'risida zaifun jiddan bo'lmasa targ'ib ma'nosiga ijoza bor. Unga shariat keng yo'l beradi. Qani, bismillah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abu Hanifa rahimahulloh alayh va u kishining mazhab bo'ylarida bo'lgan kishilarni hali ko'proq kuzatamiz. Ahli raylardan deb ayblanadi. Bunga asosiy sabab nima? O'sha paytdagi omil nima bo'lgan? Bunga sabab nima bo'lgan? Hozirgi kungacha mana shu ayblov bilan ko'proq ayblanadi. Savol shunday. Rahmat. Ahli ray
mazhabi deyilishligi bir ma'noda tanqid ma'nosida aytganlar bo'lgan, lekin bir ma'noda bu ijobiy ma'noni ham ifoda qilgan. Fikr egalari. Ular fikrlaydigan odamlar. Bizga o'xshab matnni o'ziga quruq yopishib olmagan odamlar degan ma'noni ham ifoda qilgan o'z davrida. Bunga sabablardan biri Abu Hanifa tabi'a tobiin bo'ladi. Jumhurning gapi bilan. Ba'zilar tobiyayn ham deydi. Ba'zi sahobalarni ko'rganlar. Lekin sahobalarni ko'rishda balog'at yoshi shart tobi'iy bo'lishi uchun. To'g'rimi? Balog'at yoshiga yetganda ko'rgan bo'lsa tobi'iy bo'ladi. Balog'at yoshiga yetmagan bo'lsa, ko'rgan bo'lsa tobi'iy bo'lmaydi. Buning ham shartlari bor. Buni ham usullarda ko'rsangiz, balog'at yoshiga yetmaganda ko'rib, rivoyatni balog'at yoshiga yetganda qilgan bo'lsa ham tobi'iy bo'ladi. Mana shunaqa usullari bor, buniga kirishmaymiz. Tabi'a tobi'iy hisoblanadi. O'sha paytlardagi eng qimmatbaho narsa islom ummati ichida hadis bo'lgan. Hadis bilishlik puldan qimmat turgan. Abu Hanifaning uylariga kirdim deydilar bir kishi, nomi esimda yo'q. Kirsam bir g'isht tushib boshimni yorib qo'ydi. Yorganda Abu Hanifa aytdilarki, diyangni to'laymi yoki hadis o'rgataymi deganda, hadis o'rgating degan. Boshi yorganiga pul beraymi yoki hadis o'rgataymi deganda hadis so'raganlar. 20 ta hadis o'rganib chiqib ketdim deganlar. Hadis juda ham mashhur bo'lgan, lekin Abu Hanifaning yashagan joyi qaynagan joy bo'lgan. Markazlardan, ya'ni butun dunyo oqib keladigan joy. U joydagi ijtimoiy fatvolar chiqadigan masalalar oddiy hadisni zohir ma'nosi bilan yechib bo'ladigan vaziyat bo'lmagan. Shuning uchun ular masalaga fikriy yondoshgan. Bitta misol. Imom Sufyon as-Savrimikin nomlari esimda yo'q, mashhur o'sha salaf ulamolaridan birlari al-bay'ani bil-khiyari ma'lam yatafarraqa degan hadis bor. Sahih hadis. Ikkita savdogar ajrashib ketmagunlaricha ixtiyorlidirlar degan hadis. Shunda nima mavzu kelib chiqadi? Majlis asos hisoblanadi, to'g'rimi? Bir joyda o'tirgan joyimizda savdoni qildikda, o'sha joydan chiqib ketsak, savdo pishdi. Bu gap Abu Hanifaga borganda Abu Hanifa aytganlarki, ikkalasi kemida bo'lsa-chi deganlar. Ikkitasi qayiqda o'tiribdi. Majlis daryo tugamaguncha tugamaydi. Unda nima bo'ladi deganlar. Haqli gapmi? Haqli gap. Lekin bu gapni o'sha yuqorida men ismimdan chiqarib qo'ydim, yo Avzoiy yoki Sufyon as-Savriy. Abu Hanifa shunaqa deyapti deganda u kishi zindiq deganlar. Ahli fikrda, ahli ra'yini shunaqa tanqid qilganlar. Bu gap to ular bilan ko'rishguncha shunaqa salbiy fikrda bo'lishgan. Lekin ko'rishgandan keyin mavzuni ochib bergandan keyin haqiqatda haqlidi. Haqli. Ahli ray deyilishiga shu sabab bo'lgan. Mavzu cho'l, Madina, Makka, Yaman, bunga o'xshagan joylardagi musulmonlarning vazifasi nima? Tuproq, yantoq, tuya, sut. Boshqa mavzu yo'q. Rasa kengaytirsa shu mavzu. Hadisdan hammasi ichida bo'ladi. Lekin shahar joyga chiqsangiz, Kufaga borsangiz, endi o'tda umuman mavzu kengayib ketgan. Butun mamlakat, butun insoniyatni ikir-chikirlarigacha fikrlash kerak. Hadisdan, oyatdan endi mavzuni fikrlab yechish kerak. Mana shu sabab bo'lgan omillardan biri, lekin bu tanqid hisoblanmagan. Abu Hanifaning ahli ray mazhabi sifatida tanqid qiladiganlar ko'proq Ahmad ibn Hanbal radiyallohu anhu davrlarida boshlangan. Chunki ahli rayga g'ulvon bo'lgan, haddan oshish bo'lgan. Odamlar hamma narsani fikriga burib, hadislardan ham o'tib ketganda Alloh taolo Ahmad ibn Hanbalni chiqargan. U kishi keyin hadisning usuli, hadisning o'rni to'g'risida juda katta harakatni qilganlar. Ahmad ibn Hanbalni bir gaplari bor, shu gapni ular qattiq oladi. Misol uchun ohod yaqinni ifoda qiladi degan gap kimning gapi? Ahmad ibn Hanbalning gaplari. Ohod yaqinni ifoda qiladi degan gap. O'zi asli ohod yaqinni ifoda qilmaydi. Nimaga bu gapni gapirganlar? Desa, o'sha shogirdlardan birlari aytgan. Hamma fikrga u ohod ekan, bu anaqa ekan deb ahli raylikka urg'u beravergandan keyin hadislarning obro'sini himoya qilish uchun tahdid sifatida. Oy, hadis bu ham, sahih bu hadis bu.
Ahad bo'lsa ham seni gapingdan ko'ra ustun turadi degan ma'noda gapirgan. Bu kishi mutlaq hukmni dalolat qilmaydi lekin. Ahad mutawatirni hukmiga o'ta olmaydi degan ma'noda gapirgan degan matni bor. Buni ko'pchiligi bilmaydi. Hozir ahli raylar Ahadni yaqin ifoda qilmaydi deb hozir ham gap tarqatib yuradiganlar bor. Bular ham ilmdan uzoq odamlar, ya'ni asl nima maqsadda aytganini bilishmaydi. O'sha ma'noda Abu Hanifaga radhiyallohu anhu mazhablariga bunaqa tanqid qilganlar bo'lgan, lekin ijobiy ma'noda ham ifoda qilinadi. Ahli ray degani o'zini shaxsiy fikriga suyanganlar emas, lekin fikrsiz odamlar emas. Quruq robotlar emas. O'shaning uchun furuat masalalarida har qanday mazhab Hanafi mazhabiga muhtoj bo'ladi. Far'iy masalalarda. Boshqa mazhablarga amal qilaman desangiz, hajam qila olmay qolasiz. Juda qiyin masala. Imom Shofiyiyda ayol kishi qo'lingiz tegib ketsa, tahorat buziladi, ba'zan g'usl vojib bo'lib qoladi. Qanday tavof qilasiz? Qila olmaysiz. O'shnaqangi masalalarga kirishib, Abu Hanifaning usulni topgan-ku kishi. Usullaridan foydalanib, bor vaziyatdagi masalalarni yechib olib, ular faraziy masalalarni ham o'ylab topib yechishgan. Farazan manaqa bo'lsa-chi, farazan bunaqa bo'lsa-chi deb yechib topishgan. Hatto aytishganki, o'sha Abu Hanifaning majlislarida ora-orada o'sha xutbadan keyin qichqir-qichqir bo'lib qolar ekan. Allohu akbar deb. Odamlar aytar ekan-ki, Abu Hanifaning shogirdlari bir masalani yechdi deb. O'sha fikr bilan bo'lgan. Fikr qilib o'tirishib, manaqa bo'lsa-chi, hadis bu to'g'ri. Ikkita savdogar bitta majlisdan ajrashib ketsa, savdo tugaydi. Kemada bo'lsa-chi degan gaplarda o'shunaqa paytlarda bular yechgan shuni. Kemada bo'lsa qana tugaydi, kim biladi? Qanaqa qilib savdosi tugaydi ikkalasi? Suhbat mavzusi o'zgarmaydi. Boshqa mavzuga o'tsa, savdodan boshqa mavzuga o'tsa, mana shunaqa yechishlar bor. Yoki o'sha joyda ikki tomonga qarab oladi, ikki tomonga, ikkita yo'q, bu yoqqa qarab oladi, majlis o'zgaradi. Yoki joyini o'zgartirib oladi. Shunga har xil bo'lgan fikrlar bor-da. Demak, bu fikr egalari, bu salbiy ma'noni ifoda qilmas ekan, ahli raylik yaxshi, hamma narsa fikrga bog'liq. Ya'ni biz faqat naqlgagina suyangan ummat emasmiz, faqat aqlgagina suyangan ummat emasmiz, aql bilan naqlni muvofiqlashtirgan ummatmiz. O'sha ma'noda boshqa ummatlardan fazilatimiz bor, ortiq tomonimiz bor. Ray shahriga aloqasi yo'q. Ray shahriga. Yo'q, yo'q. U ray. Bu ahli ray, ra'y. Ra'yun hamzasi bor. Asr bo'ldi. Oxirgi savol bo'lsa, sizda bormi? Subhanak Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastag'firuka va natubu ilayk va oxiru da'vana alhamdulillah. Parvardigoro, bu suhbatimizni barakotli qilgin. Bu talabalarimizni parvardigoro qo'ygan qalb oldilariga qo'ygan maqsadlariga o'zing muvaffaq qilgin. Diningga, shariatingga xizmat qiladigan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning suyukli ummatlaridan bo'lishlarimizni o'zing nasib qilgin. Barchalarimizni qilayotgan ishlarimizni ortimizdan sadaqa-i joriy bo'lib qolishingizni nasib qilgin. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika. Assalomu alaykum.